Mustahkam buzulmaz baxtli oila bo'lgan bo'lsinglar. Baxt tilayman sizlarga. Xorazmni bu yoq cheti bilan bu yoq chetida to'ravoyni tanimaydigan odamning o'zi yo'q. Bizlar ancha yillardan beri ziyofatlashib yuramiz. Ham bizlarning ziyofatimizni hammani bir joyga raqsimdan qo'shig'imdan shuning uchun hammamiz qo'ldan kelsa xizmat qilamiz. Mana bugun san'atkorlar ko'p. Shuning uchun oldindan bir jum, ikki jum aytib tabriklaymiz. Keyin navbatma navbat mazali ovqatlar keyinma keyin kelaveradi. Qo'shiqlar ham keyinma keyin aytilaveradi. Bugun bir to'y bo'lsin. To'ravoy hisob emas. Bo'lmasa sizlarga yaqinmishda ha, ajoyib kayfiyat tilayman. Asadbek, baxt tilayman. Chin yurakdan. Iloyim, farzandlaring ko'p bo'lsin. Kamida 10 farzand bergan Xudoyim seni. Shu otani biri boshimda, biri enimda, biri aldimda armoni qon maydon etib shu aqtiqlar bilan siylab tashlag'aysizlar avvalo Xudoyim. Hammangiz ana shu tilagim. Gullamda har gun, yurtimizda har gun shunday chiroyli to'ylar bo'lsin. Bizlar xizmatda bo'lavergamiz. Taravoy endi kelibdan topshirib, mehmonlar bilan bo'laversa bizlar ham xizmat qilaveramiz.